Salmon Xon va Akshay Kumarga alohida minnatdorlik bildiriladi. Omadli oshiq. Ba'zan o'ylab qolaman. Sardorlardek quvnoq, xushchaqchaq insonlar dunyoda bo'lmasa kerak. Ular kuy-qo'shiq-u raqssiz hayotlarini tasavvur ham qilisha olmaydi. Prodyuserlar Ajay Devgan, N.R. Pachisiya, Pravin Tilreja, rejissyor Ashvini Dhir. Kuy-qo'shiqsiz hayotimizni tasavvur etish mushkul. Oshna, bu olov qalblarda yonsin, lablarda emas. Sardor bo'la turib chekyapsanmi? Uyalmaysanmi? Afsonaviy Jaftindar Singh Ratxavani so'zlarini unutdingmi? Tamakini og'zingga olmasang kasal bo'lmaysan. Tejagan pulingni ovqatga ishlatsang sog'lom bo'lasan. U nima dedi? Afsonaviy Jaftindarning so'zlarini takrorladi. Shoshma? Kimning so'zlari deding? Jaspindar qarshingda turib toshna. Niyatingni to'g'ri qil. Yaxshi so'zlardan gapir. Uyinga bor. Oying kutyapti. Hey! Tangri tilzabon bergan. Qo'ling bilan gaplashma. Hali ham shu yerdamisan? Nima? Inglizcha tushunmaysanmi? Daf bo'l. Oshna, asabiylashishga na hojat. Ba'zan kulib ham turgunda. Kulib tursang sen agar, olam bo'lar munavvar. Oshna, sardor bilan hazillashma. Uni o'ziga yarasha g'ururi bor. Sardorning sallasiga qo'l tekissang, u g'azab otiga minadi.
Oshna, sen ku uni ushlab qolding. O'zingni kim ushlarkan? Oshna, ba'zida kulib tur. Dostumga yetsa azar, qalbim chekadi azar. Shunday ekan o'ylab ish qil. Dostumga qo'l ko'tara ko'rma. Oqibati yomon bo'ladi. G'animlarni ayab o'tirmayman. Rahmat do'stam. Yana kimdir omon qoldimi do'stim? Meni adoy tamom qilyapsiz-ku, insofingiz bormi o'zi? Klubimni vayron qildinglar. Qo'ysangiz. Hurmatli Jesse, bu yerga yarim yil oldin kelganding. Shu vaqt ichida 14 ta janjalda qatnashib 3 marta politsiya mahkamasida o'tirib chiqding. Biz amaki jiyan hintlarga xos qo'llarimizdan juflab sendan o'tirib so'raymiz. Oshna, jim tur. Bilasanmi, London sen uchun emas. Chipta olganda Hindistoningga jo'na. Yo'qsa amaki jiyan ketishimizga to'g'ri kelib qoladi. To'g'ri tushun. Shoshmang amaki. Insof sari baraka deyishadi. Do'stim uchun jonimni qurbon qilishga tayyorman. Uni Hindistonga jo'natadiganlarni esa asfali sofilingga jo'natvoraman. Ovozingni o'chir. Kechirasiz. Kattalarning gapini bo'lma, Mahmad ana. JC senga xat kelibdi. Hindistonga chaqirishyapti. U yerga qaytmayman. Meni Hindistonlik qochoq deyishadi. Nimaga? Vatanidan ketganlarni shunday deb atashadi. Unda meni ham Hindistonlik qochoq deyishadimi? Yo'q. Oddiy qochoq. Hoziroq jim bo'l. Ma'muriy boshqarmadan ogohlantirish xati. Lekin u yerda yerim yo'q. Balki u senga meros qolgandir. Oyim bu haqda sira gapirmagandi. Oying senga ko'p gaplarni aytmagan ko'rinadi. Bu hodisa ko'p yillar oldin yuz bergan. Arzimagan gap uchun seni va Sandular oilasi o'rtasida nizo chiqqan. Bir-birlari bilan it mushukday jang qilishardi. Bu nizo uzoq yillar davom etdi. Dadang Harjit Singh Ratxava ham adovat qurboni bo'ldi. Otang Mahendar Singh Sandu uni o'ldirdi. U esa dadangni joniga qasd qildi. Jesse, o'g'lim, o'limim uchun qasd ol. Xudo haqqi, o'g'limizni bu ishlarga aralashtirmang, otinaman. Men uchun intiqom ol, o'g'lim. Jesse, eshityapsanmi? Yo'q. Qurolni ol. Uni o'g'lini o'ldir. Baji! Aka, Ratxavani uyda hech kim yo'q. Uni jasadi uyda yotibdi. Lekin xotini va o'g'li qochib ketishibdi. Bello o'g'lim, nima qilamiz? Mehmonlar kelishgan. Nima muhimroq, azami yoki to'y? Hech qanday to'y bo'lmaydi. Tito va Toni, otangizga va'da bering. Uning qotilini yer tishlatmaguningizcha muzqaymoq yemaysiz.
شربت خام ایچمیسیز همکمنین اولمون چون قصاص آلمگنم چه اویلم ایمان ای خدایم آین صندوقی سنی تاپشتن قرقب چیت الگه قاچکن او سنگه دعوت خیخده گپر مگه ملسه منم مگه آین دشمنلیکه چیک قویش نستگن Oğlum, o yine sinirlimdek görerdim. Seni Hindistan'a yuvarmayayım ben. Olar, senin trik koşmaydı. Xonavayron bo'lsam bo'laman, ama seni o yerge yuvarmayayım ben. Ama ki, otası unga 5 milyon rupiye miras kaldırıbdi. Buna qotalar kamdan kam uchraydi. Bo'lmadi kanin. Ko'p gapirmasang-chi. Hindistonga birga boramiz. Do'stlar shunday paytlarda bir-birlariga yordam berishlari kerak, shunday emasmi? Yo'q. Menga ko'p yordam berding. Oradan shuncha vaqt o'tdi. Adovat hech kimni esida ham qolmagandir. Yerni sotaman u ortimga qaytaman. Sandu yo'limni poylab turmagandir. Hey pandit, xotinimni boshqa birovga turmushga berishga uringan panditni janozasini sen o'qiganding. Juda qadrli kishisan. Sen olamdan o'tib ketsang. Qishloqda dafn marosimini kim o'tkazadi? Kechiring, Billu sohib, aybim yo'q. Meni daqalsi olib keldi. Buyoqqa kel yaramas. Singling, ortiqchalik qilib qoldim, ha? Olib ketayim. Olib ketay, iltimos. Bechora singlimni umri qason bo'ldi. Unga na o'zingiz uylanasiz, na boshqaga turmushga chiqishga ruxsat berasiz. Xudbinlik qilish yaxshi emas, singlimga rahmingiz kelsin. Iltimos, olib keting uni. Nima bilmaysanmi? U Randhavani avlodini qirib tashlamaguncha uylanmayman deb ont ichgan. Mana bu bolalarga bir qara. Tito Merikel, u kichkinaligidan muz qaymog'ini og'ziga ham olmadi. Toni. Merikel, u esa bolaligidan sharbatga qo'lini ham tekkizmadi. Ichgani sut va qatiq. Nahotki yana ozgina sabr qila olmasang, ha? Sabr qila olmaydi. Bugun turmushga chiqaman. Yo'ldan qoching, masxirbozlar. Pandit sohib, nikoh o'qishni boshlang. Yuring. Pami. Pami. Menga turmushga chiqmoqchimiding? Sizni nikoh chodiriga arqon bilan ham sudrab olib kela olmasligimni yaxshi bilaman. Shuning uchun mana shu tomoshani o'ylab topdim. Meni butunlay unutib yubordingiz. Sizni ko'rmaganimga ancha bo'ldi-ya. Sevgili yoringiz sizni sog'indi. Qo'ng'iroq ham qilmaysiz, azizim. Hech bo'lmasa, qo'ng'iroq qilib qo'yib qo'ying. Billu, qarang. Ukalaringiz oila qurishgan. Farzandlari ham bor. Biz qachon ota-ona bo'lamiz? Qasamingizni bekor qilishga so'z bering, iltimos. Meni qiynama. Buning iloji yo'q. Ilon izidan yigit esa so'zidan qaytmaydi degan naql bor, azizam. Rotxavani o'g'lini yer chiratamiz. Tinchlan bolam, tinchlan. Hadi yo'q qilamiz. Faqat muammo shundaki, voyaga yetgan o'g'lini qanday taniymiz? 25 yil ichida o'zgarib ketgandir. Bolalikdagi surati ham yo'q, suratga qarab tanib olardik. Gapim to'g'rimi? Yo'q, bolalikdagi suratiga qarab qanday taniysan? U kichkina bo'lsa. Buni nimasi qiyin? Kichkina suratni kattalashtiramiz, bo'ldi. Hello. Ha. Tushunarli. Yaxshi. Kelishdik. Poytaxtdan janob Mittal zavod haqida gaplashish uchun kelar ekan. Kelaversan.
مهمان پنجابلیلر گه هست توازه بلن کتو آلمز خب اکه مهمان دوستگمزن بر کار ستب قوین مرحمت قلیلر یال در قینل مدینگز ما یک اصلا دادم سوت چده سیزلر خمم جم بول یرمز باله کت بویم یاش باله ده کرا بیریلر شاشمان بونو بسه کم نشه بو تنشلن اولم تنشلن بو کم نشه بلم ایمانه که رچ برید دیشه آشقازانو بیزو تقلیب ده بیچاره آنچه قیل الب کالده ها رچ برید ایال کشن اسم که بو بزنس چه گرم از برکنده آن لیتر است بیرده جده چرایلی چنو که چونگشنده اسم برگم از خای سینخ رچ برید نیه اونو زود لیبلا مال دکتر گالب با خب بوله ده خانم مرحمت مرحمت خلی گلیلر گلیلر سکر آق مرحمت آیلوی قدریت درمز شنقه آه یخشی یخشی یو حیوانلر آیلمز از آسلی باب کنگن جانوارلر کشیگ دوستلرمز آخر اوزینگزه بولردن سرا فرق کلمسه کنسس او آدملر دیم بالا قویسز ما بی بی آیلمز کتسه حاطره بلن بالا درد که مبتلا بالگن حاطره سیز سیگن شو سبب لیونه بیلو او کم بی بی او مهمانم از چونرلی اونه رساله دگی دک کتوال مهمان اتای خدا دیدلر دسترخانگم مرحمت نه رحمت 15 yildan beri dallol bo'lib ishlayman. Delidan Ferusburgga, u yerdan Pxagvarga qatnayman. Rahmat kerakmas. Tanishmishlarim ko'p, vazirlar, yirik zavodlarning rahbarlari, mening mijozlarim. Shartnoma yaxshi bo'lsa, undan olingan daromad ham yaxshi bo'ladi-da. Mahalliy xalq seni hurmat qilar ekan. Shuning uchun ish haqqini 15%ini taklif qilaman. Xo'sh, rozimisan? 10%ga mahalliy bezorlarni ham yollashim mumkin edi. Hey! Sari odam beri var. Bular xonadonimiz kelinlari. Sveti, Tonyning rafiqasi. Bola esa Titoning xotini. Ularni xizmatkor deb o'ylabman. Yaxshi qoling, onaxon, xayr. Omon bo'l, kep. Kotasim, qayoqqa ketyapsan? Qo'kizlarni kim cho'miltiradi? Ishdan qochyapsan. Kotasim emas, men qo'y yuboraman. Ne odatiy tovushlarni eshitgan xotirasi pand berib turadi. Masalan, velosipedni qo'ng'irog'i. Xokizlarni o'zimiz cho'miltiramiz. Oy! Cho'miltirma, gunga ketmaysan. Bu xizmatkorimizning ismi. Sizni unga o'xshatib yubordi, xolos. Ha, aytganini qildirmasdan qochib qolganingiz ma'qul. Qo'yvoring, yurak qoling. Bu kampirni esh xush joyda emas. Uni jinxonaga yotqizinglar. Bu yerda nima qilib o'tiribdi u? Toba. Qo'yvor. Meni oyog'imni osib qo'ydi-ku. Ahmoqona oila ekansiz. Onang ham sen ham xirt ahmoq ekansiz. Qo'yib yubor yaramas. Bergan va'damizni ham, mehmonlarimizni ham birdek qadrlaymiz. Qo'yvor telba. Xonadonimiz onadek muqaddas. Shuning uchun uyimizda qon to'kmaymiz. Onu can deb o'ldirgan bo'lardim. Chunki u sandoqlar oilasini masxara qildi. Tito! Labbay aka! Ona davqal, vang'illash asabimga tegyapti. Barakalla Bilo o'g'lim. Mana yoshing ham 49ga chiqib qoldi. Tez orada 52 ham to'laman tog'a. Arat Xavaning o'g'lini tezroq topsam edi. Dehlidan Amritsarga navbatdagi poyezd 8-chi platformadan jo'naydi. Bu 16-chi o'rin.
Turing, bu meni joyim. Avval chiptangni ko'rsat. Nima, chiptachimisan? Chipta so'raysan, aqllilik qilmasdan tur. Boshqa joyga o'tira qol, bor. Bu nima qilganing? Beodoblik qilma. Tizzangga o'tirdim, boshingga emas. O'zingga boshqa joy top. O'rgildim. Chiptasi yo'q-u, aqllilik qiladi yana. Nima? Bo'lish mumkin emas. Tekshirib ko'ring-chi. Mumkin bo'ldi, o'g'irilchi. Men tomonga o'g'irilgan. Yana ozgina. Yo'q, yo'q. Yana ozgina. Qarang. Yaramas, qochsang-chi. Qoch. Qoch. Yaxshi. O'g'iril. U tomonga emas, men tomonga. Sohib Jamol Malikayu. Yaqinroq kel. Bu seni poyezding. Chiqa qol. Vagon ham shu. Bo'la qol. Ro'paramda bo'sh o'rin bor. Bu yoqqa kel. Bo'lsang-chi. Poyez ketib qoladi. Voy, to'xtanglar. U poyezga chiqa olmadi. To'xtasang-chi. Iltimos, poyezga to'xtab boring. Tezroq yugiring. Samolyotda ketsam bo'larkan. To'xtatinglar, iltimos. Qo'lingizni bering. Tezroq bo'lsangiz-chi. Tezroq, tezroq. Qo'lingizni uzating, bo'la qoling. Jomadonni uzating. To'xtang. Endi qo'lingizni. Ushlaysiz-chi. Qo'lingizni ushlang, bo'la qoling. Qo'lingizni uzating. Bo'ling. Tortsangiz-chi meni. Poyezddan qop ketaman hozir. Qo'limdan torting. Nima qilyapsiz? Bering qo'lingizni. Bagiyana main aayi titli Phura phura aayi titli Phur Dorsa ishi Yordam berin Iltimos Qo'lingizni uzating Qo'l. Qo'lingizni bering. Qo'lingizni uzating. Bering qo'lingizni. Mana, qani bu? Qo'lingizni uzating. Qani? Qani? Qani qani? Bersangiz chi qo'lingizni. Qani? Omon bo'l. Omon bo'l. Qalaysan? Yaxshimisan endi? Ana u qizga yordam bermoqchi edim. Ay yolg'onchi. Qo'limni so'ramasdan poyezdni to'xtatsangiz bo'lardi-yu. Yigitlar qulay fursatni sira boy berishmaydi-da. Men nima qildim? Shu yerda turaverasizmi yoki chiqasizmi? Chiqing. Poyezdni ushlab turmang. Sardar, balki o'tirmasang joyinga men o'tirarman. Baxtingni sinab ko'r. Oyingiz bormi? Ha, ha uyim bor. Oyingiz bormi? Bor, bor. Singlingiz ham bormi? Bir emas, ikkita. O'shalarni tomosha qiling, meni emas. Men o'zing menga qosh qoqyapsan-ku. Ovozingni o'chir, ovozingni. Bo'yatdan beri mendan ko'zingni uzmayapsan. Sizlar ham ko'rdingiz-a? Tasdiqlab yuboring, gapiring. Ha, ha, men ham ko'rdim, ha. Ishonch hosil qildingizmi? Tepadagi yigit hammasini ko'rgan. Maslahatim, yuqoridagi yigitdan qo'rqing. Yuzingizni o'giring. Nima? O'zing o'girar. Nima? Ko'ngli joyiga tushdimi? Qadi yasmin. Bazda kulib tur. Menga qarang, Sardor. Rahmat. Uloqtiraymi? Yo'q, rahmat. Eshitmayapman.
Yaqinroq borsam maylimi? Yaxshi. O'tirsam maylimi? Ha. Ana endi rahmat aytavering. Ismim Sukhmet. Do'stlarim meni Sukhmet. Men esa Jessiman. Do'stlarim meni yaramas, ablaq, noshud deb chaqirishadi. Yolg'onchi. Rost. Sizga tegajog'lik qilmoqchi emasdim. Hayajonlanganimdan poyezdni to'xtatish mumkinligini unutibman. Aslida yomon yigit emasman. Men haqimda hech kim yomon gapirmaydi, chunki bu yerda meni hech kim tanimaydi. Chet eldan kelyapsizmi? Londonda kim bo'lib ishlaysiz? Panjobliklarga xos o'z ishim bor. Qanday ish? Ish izlayman. Qayoqqa ketyapsiz? Pxagvardagi yerimizni sotishga ketyapman. Sizchi? Nima bo'ldi? Uyim Pxagvarda. Poytaxtdagi o'qishim tugadi, uyimga qaytyapman. Kokos sharbatidan oling. Choydan bor, choydan oling. Kokos sharbati qayerdan olishibdi? Ey, bu yoqqa kelchim. Hozir Panjobda kokos sharbati bo'lmasdi-ku. Kokoslarni Mumbaydan olib kelamiz. Rafiqangizga ham olib bering. Uni rafiqasi emasman. Og'zingga qarab gapir. Jahli chiqmasin, singlingizga olib bering. Kimga? Yo'q. 15 rupiya. Ichmayman. Haftiga 15 rupiyaga oling. Olmasam bo'lmaydi shekilli. Pulni ol. Men. Og'a, og'a. Og'a. Quloq soling. Qaytimi kerak emas. Qochsang-chi, yiqilib ketasan. Qo'yaver. Quloq soling. Qaytimini olib qolaver. Og'a. Xayr. Menga qaray, og'a. Og'a. Kokosni panjaradan qanday o'tkazasiz endi? Qaytimi kerak emas. Qaytimni bermoqchi. Olib qolaversin. Buni uddalayman. Yolg'onchi, buni qanday uddalaysiz? Oy! Ya? Qiziq. Qiziq. Ko'rdingizmi? Uddalayman demaganmidim? Bu tushmi? Yo'q, kokos. Bu yerga qanday kelib qoldi? Yaxshi savol. Bu yerga qanday kelib qoldi? Ichavering, osh bo'lsin. Qiziq, sovun ishlatasizmi yoki bu kremmi? Nima? Oppoqqina ekansiz. Oyimni aytishicha, men ham oppoq bo'lgan ekanman. Ko'z tikkandan keyin terim qorayib ketgan ekan. Yolg'onchi. Rost gapiryapman. Menga unaqa qaramang. Yo'qsa terim yana qorayib ketadi. Oh, meri madbala, tujhko
Rani Dumeraja Rani Dumeraja Sardar sohib, men shu bekatda tushaman, yaxshi qoling. Men ham poyezdda bir umr qolmayman. Yordamlashib yuboraman. Men ham shu yerda tushaman. Sumkam. Shoshmang. Yuravering. Yuring, yuring. Katta rahmat sizga. Tashakkur. Arzimaydi. Sumkamni unutibman. Hozir kelaman. Hozir. Yaxshi. Akajon. Ko'rganimdan xursandman. Sensiz qishlog'imiz huvlab qoldi. Ishlaringiz yaxshimi? Kuchingizni ko'pligini qo'yiling. Bu yoqqa ham bir qarab qo'y, singiljon. Yaxshimisan? Qalaysan? Seni boshqa hech qayerga yubormayman. O'qishingni shu yerda tugatasan va Bobbiga turmushga chiqasan. Suk. Bo'rini eslasang quloqqa ko'rinar ekan. Ha, shunaqa. Makkor tulki, shifokor bo'lsangizda kech qoldingiz. Mashinam yo'lda haligi. Kimnidir kutyapsanmi? Yo, poyezd bilan xayrlashyapsanmi? Poyezd hozir jo'naydi. Ibodatxonaga ketyapmiz. Biz bilan borasanmi? Mashinani ehtiyot bo'lib hayda. Mashinani men haydayman. Qani ketdik. Qani yur. Ana, dadam qo'ng'iroq qilyapti. Hozir u stansiyaga yetib bordingmi deb so'raydi. Yaxshimisan? Suk, sen bilanmi? Ha, dada. Stansiyaga bordim. Suk hozir yonimda. Uyga ketyapmiz. Nima, hozir yolg'izmisizlar? Ha, yolg'izmiz. U bilan gaplashmaysanmi? Uni ishqida yonishingni ayt. Unga uylanmoqchiligingni aytmaysanmi? Naqadar ajoyib. Sen unga turmushga chiqishni o'zing taklif qil. Yaramaski qachondan beri menga uylaning deyman. U esa gapni olib qochgan, olib qochgan. Nega yolg'on gapiryapsan? Nega uylanmaysiz, javob bering. Salom. Salom. Eng qadimiy gurudvar qayerda joylashgan? Aslida hamma gurudvarlar qadimiy. Yangi ibodatxona qurilmadi. Ha, to'g'ri. Eng qadimiysi qayerda? Buni yoshi ulug'lardan so'raganing ma'qul. To'g'ri, to'g'ri. Qayerga borishing kerak, uka? Qadimiy ibodatxona ortida katta maydon bor ekan. Ha, bor. Hozir to'g'ri yurasan, chorrahaga kelganda esa o'ngga burilasan. Chapga emas. Tushundingmi? Yana to'g'ri yurasan, chorrahada o'ngga emas, chapga burilasan. Chapga o'ngga emas. Keyin yana chorraha keladi. To'xtang, yo'l ko'rsatuvchi bo'lsangiz bo'lar ekan. Ko'rinishingdan yomonga o'xshamaysan. Yaxshimanda. Isming nima oshna? Jesse, senikchi? Toni, bu yerga birinchi marta kelishingmi? Yo'q, asli shu yerlikman. Shunaqami? Bu yerga anchadan beri kelmagandim. Seni oldin ko'rmagan ekanman. Qaysi oiladansan? Sharifing nima? Men Ratxavaman. Harjit Singh Ratxavami? Uni yolg'iz o'g'liman. Chala qolgan ishni oxirigacha yetkazish uchun keldim. Nima bo'ldi? Mashina buzilib qoldi. Ana xolos. Hech qisi yo'q. Bir ko'raychi.
Mashinani tuzatish qo'lingdan keladimi? Mashinalarni tuzatishga ustaman oshna. Kela qolgan ishni nihoyasiga yetkazmoqchi. Demak, otasi uchun qasd olmoqchi. Niyatini amalga oshirmasdan uni bir yo'lik qilaman. Obbo, o'q yo'q ekan. Bo'la qol, oshna. Nima deding? O't oldir. Ko'rdingmi? O't oldi. Senga nima bo'ldi? Bazda kulib tur. Qo'rqin deganim yo'q, kulib tur dedim. Nima? Panjobliklar olijanob bo'lishadi. Yo'l ko'rsatishni so'rasang, o'zlari olib borib qo'yishadi. Seni uchratganim yaxshi bo'ldi. Yetib keldik. Shoshmay tur, hozir kelaman. Xo'p. Suki, menga qara. Tinchlikmi, Toni? O'qing bormi? Ikkala mototsikl ham o'qda uchadi. Mototsikl emas, menga uchadigan o'q kerak. Ikkalasi ham uchadi, sinab ko'r. Ahmoq, to'pponcha uchun o'q kerak dedim. To'pponchaga mototsiklni joylashtira olmaysan. Toming ketibdi. Shoshma, Toni. Amaki, miltiqingizda o'qi bormi? Ichida o'qi bor, lekin miltiq otmaydi. Eski gurudvarga boramiz, o'tiring, ketamiz. Qara! Choy yoramiz. Obbo, bu yoqqa ke. Mashinadagi yigit qayerga ketdi? Ho, mana bu yoqqa. Obbo, becha. To'xta, ablah. Tamam sen indi. Yoldan kaç. Yoldan kaç. Numalar bol yaptı. Abla. Tim iyi geldi mi? Bu galbatı şerbeti çeman. Una yamayman. Kaç. Hayır yok oldayken. Kaç bit olmaydı. Oppa! Qosar. Voy! Bu yerda narva bor edi-ku. Voy! Yaramas piyonista. Kim bu? Yaramas! Oy! Bu meni dalam, uyog'i esa seniki. Yaxshi. Vositachilar idorasi qayerda? Agar mansabdor shaxslar bilan ish qilsang, yeringni sota olmaysan. Yaxshisi Billu sohib bilan gaplasha qol. Billu sohib? U politsiya ofitserimi? O'sha politsiya komissari ham Billu sohib bilan maslahatlashib ish qiladi-da. Oy, yaramas. Hey! Tinchlan, oğlum, tinchlan. Yaramas. Yaramas, Tito. O, ibodat qilgani kelgan. Bizga dushmanligi yo'q. Nima? Ko'zing ko'rmi? Men-ku yaxshi ko'raman, og'a. Ammo Kakusning ko'zi yaxshi ko'rmas ekan. Kakus bechora, ko'z oynagam taqolmaydi. Hazar kash ekansan, menga yoqding. Bu yerga yaqinda keldingmi? Otamdan yer maydoni qolgandi. Shuni sotish uchun keldim. Dadangning ismi nima? Dadamning ismi Jessi. Siz bu yerda tanishmisizlar? Ha, akajon, poyezdda birga keldik. Sizni uchratib qolganim yaxshi bo'ldi.
Poyezda birga keldik degan. Kim? Fotoaparatingizni poyezda unutib qoldiribsiz. Unda o'ta muhim so'zlar bor. Qo'shli yigit. Kim? Shunday qilib dadangni ismi nima dedi? Dadamning Og'a, telefoningiz. Meni telefonimmi? Ha, Toni, gapir. U topildi. Ha, topildi. Qoqildi. Ha? Qoqildi emas, topildi og'a. Tarjit. Nima deb aljirayapsan? Aljirayapman. Harjitning o'g'li topildi. Yaramas. Aniqroq gapir, kimning o'g'lini? Topdim. Shoshma. Og'a, nima? Toniga kimnidir topishni buyurganmidingiz? Hech qanday topshiriq bermagandim. Unga ishonib bo'lar ekanmi? Toni. Voy! Yana sharob ichib olibdi. Uyga ketdik. Bizni kutib qolishgandir. Biz bilan yur. Rahmat, ishlarim ko'p. Hali Billu sohib bilan uchrashim kerak. Omading bor ekan-ku, bola. Billu sohib qarshingda turibdi-ku. Ana. Kechiring, og'a. Bilmabman. Men xijolat bo'lma. Hayotda shunaqasi ham bo'lib turadi. Sog'ning do'sti bizning mehmonimiz. Bir yo'la ishini ham hal qilamiz. Mehmon do'stligimizni namoyish etamiz. Ana. Jakimiz ortingdan ungacha kelibdi, qoyil. Uy. Jim bo'ling. Marhamat, kiringlar. Og'a! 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 Salom, men Sardor Mantok Singhman. Men Jessima, salom. O'zingizni Sardor deyishga uyaldingizmi? Sardor, juda aqlli bola ekansan. Biz Sardormiz, bu bilan faxrlanamiz. Kichik Sardor, mehmonni dasturxonga taklif qilsak? Ay, yaramas! Yo, Tito. Qotilni o'g'li uyimizda. Nega yo'limni to'syapsiz? Uni o'ldiraman. Nega jip turibsiz? Buni 25 yil kutdik axir. 25 daqiqa kuta olmaysanmi? Unga bo'lgan nafratim senikidan kam emas. Marhum seni otang, mening amakim edi. Lekin u hozir mehmonimiz. Oilamiz odatiga ko'ra mehmonning hurmatini joyiga qo'ymasak bo'lmaydi. Toki uyimizda ekan u tirik qoladi. Ostonadan chiqishi bilan o'ldiramiz. Billo bugun ajoyib kun. Suq ham uyga qaytdi. Uni tanishi esa bizni dushmanimiz. Jim bo'ling. Otasining o'limi uchun qasd olamiz. Suq uchun bundan yaxshi sovg'a bo'lmasa kerak. Diqqat bilan eshiting. Uni o'ldirmagunimizcha bu haqda suqni gapirib yurmanglar. Tito! Labeoga! Kalla kesarlaringa aytib qo'y. Qo'zi choq tuzoqda tayyor turishsin. Og'a, bugun seshanba, haftani shu kuni go'sht yemaymiz-ku, shundaymi? Gapim to'g'rimi? To'g'rimi yo? A? Qo'y voray! Fanta, fanta! Qo'y voray! Suvmi, iltimos! Kendi, Kali, tayyormisizlar? Ha! Qo'ylinglar. Bo'ladi. Ovqat juda mazali. Yaxshi. Kamroq gapirib, ko'proq ovqat yeyish kerak. Ishni qachon pishdasizlar? Rahmat. Og'a, qayerga ketib qoldinglar? Toni, sen-ku, bu yerda nima qilyapsan? Toni akamni taniysizmi? Bu yerga kelib, birinchi tanishgan insonim Toni bo'ladi. Va nihoyat, uni ham inson deyishdi. O'tir, Roshna. Nima bo'ldi? Ba'zan kulib tur.
Dadam bir qadoq ichib olsa keyin kuladi. Yechim bo'l. Bolaga bu gaplarni kim o'rgatarkini? Yo'qol. Bor. Og'am. Nega kech nima yemayapsiz? Qorningiz ochmadimi? Har kim ahmoq ko'ringani bilan ahmoq bo'lmas. Har qanday ochlikni ovqat bilan qondirib bo'lmas. Ovqat. Ajoyib. Yuk mashinasi haydovchisi bo'lib ishlaganmisiz? Yo'q, nima edi? Bunday sherlar yuk mashinasini kuzovida yoziladi. Yer maydoni haqida gapirganding. Ovqatlarni mollaydik, shoshilib nima qildik? Shoshilish kerak. Tinchlan, o'g'lim, tinchlan. Shoshilish kerak. Kollektorning idorasi erta yopiladi, shunga Tito biroz xavotir olyapti. Yolg'onchi. Kechiring, aka. Suq idora kechki soat 5 da yopiladi demoqchi edi. Shunaqa. Soat esa endi 3 bo'ldi. Mayli, tura qolay. Shoshmang, muzqaymoq yeb ketmaysizmi? Issiq kunda muzdek muzqaymoq zo'rda. Muzqaymoqlarni olsangizchi. Menga bering, og'a. Voy. Siz ham tatib ko'ring. Yo'q. Yo. Muzdekkina muzqaymoq. Yo. Bu muzqaymoq yemaydi, o'zing yeyaver. Muzqaymoq erib ketadi, demoqchi edim. To'g'ri. Tushunarli. İyi buldum. Kanıyor. Şaşma Jesse. Yağına içimlik yap geldim. İçmeysen mi? Muzqaymoqdan keyin kim yağına içimlik içedi? Esin cayda mı? Yağına içimlik yetmek turgan o'zi. Aytmoqchi edim ki, muzqaymoqdan keyin yağına içimlik içilse, tomoq og'rib qolishi mumkin, to'g'rimi? Mehmonni sog'liq haqida qayg'uramiz. Kasal bo'lib qolmasin deymiz-da. Og'amiz hammaga shunday qayg'uradilar. Bu tashvishlar og'amni bir kun ado qiladi. Nimalar deyapsan, esing joyidami? Og'a, oliy janob inson ekansiz. Kelinoyim, oyim ham juda mehribon. Ichimlik ichmayman, rahmat. Ketdik. Ha, o'qariyar. Yur. Og'a, qorzoningizda mehmon qo'lini yuvsa bo'ladimi? Mayli, qo'lini yuvib kelsin. Men bilan yuring. Rahmat. O'zim suv quyib turaman. Akangizni negadir kayfiyati yo'q. Rahmat, kelinoyi. Oilangiz juda mehmondo'st ekan. Bu oilasini mehmondo'stligi haqida hamma biladi. Tushunarli. Kim dedingiz? Sandu oilasi. Sandu xonadonida mehmonmanmi? Xuddi shunday. Ritxa va oilasi bilan adovatda bo'lgan oilami? Shunaqa. Men ham ana shu adovat qurboni bo'ldim. Dushmanlik bo'lmaganda hozir to'yimizni 25 yilligini nishonlayotgan bo'lardim. Ratxavani o'g'lini topsak bas. Billu uni o'sha zahoti tinchitadi. Va'dasini bajargach turmush quramiz. Qayerda yurgan ekan o'sha o'g'il? Qarshimdan chiqib qolsa uni o'zim o'ldirardim. Qo'lingni yuvib bo'ldingmi? Sochiq bormi? Sochiq? Hayajonlanganimdan sochiq esimdan chiqibdi. Hozir olib kelaman. Shoshmay tur. Qayerga kelib qoldim? Ado bo'libman u. Ratxavonni o'g'lini tezroq o'ldirib, to'yib sharbat ichmoqchiman, mazza qilib. Muzqaymoqqa qaraganimda so'lagim qanchalar o'qishini bilmaysan-da, ukajonim.
Oğamız izin bergende özüm onu gümdon kılardım. Ha bunu kadriyat ürfü oda deyişedi. Hanedanımızda iken o mehman. Mehman ise otadan uloq. Ta ki uyumuzda iken utrik kaladı. Şunaqa mı? Uyumuz ostonasidan çıkışı bilen onu kıyma kıyma kılıp taşlayımız. Kıyma kıyma kılaman. Şunari. Santa Banti, Mihali, Zenda, Papu, Cignel, Karnel, hammaları kılıçlarını şey kılıp duruştu. Kolkalar ise onu darya boyda paylaş yaptı. Üyden çıştı. Bas. Ha tamam oldu. Bu yerdeki motor geldi. Tito! Tito! Tony! Tito! Tony! La peoga! La peoga! Hayat edilir. Taşkarı da oturuş geldi. Şuna kama. Çaşkırgı çıkanı kurma değiller mi? Onu öldürüş rejesi tüzetkendik ağa. Haa, şuna kadın. Öge kandayı kırıp kaldı. La! Vay, şu yerde mi deyin? Saçığını beremen deyip seni izlep yürgendim. Ha? Kim Noycan? Hala bey. Uyunu tamaşa kıldım. Çınarlı. Uyu acayip peken. Siz ise ondan da acayipsiz. Rostam mı? Yerakhan, keç kalasın. Yediyorsan mı? Yakşı bar. Yana kelgin, hop mu? Hamaga hayır. Hayır. Ahmet yar bolsun. Saçığını vermeysen mi? Hay. Uzin bilen ap ketmakçısan şekilli ya. Hayır. Hayır. Saçığını boşa göredi mi? Şaşmayın. Sumkam kalıp getirdi. Sumkamni unutman. Hozir mana sumkang. Ola qol. Boshqa esingdan chiqmasin. Rahmat. Rahmat. Xayr. Xayr. Yura qol. Yura. Xayr. Bo'l, bo'l, yura. Xayr. Xayr. Yura qol, yura, yura. Hammangizga xayr. Xayr, xayr. Yaxshi boring. Yura qol. Yura. Qani. Yura. Aytgancha suk. O yerde mi? Bu yerde mi? Aytgancha aparatingizni berdim mi? Onu ibodatxonada berganingiz esingizda yo'q mu? Rostdan mı? Ha. Unutman. Mayli, hayır. Hayır. Mayli, Bobi, hayır. Aman bol. Küçük Sardar. Hayır, Sardar. Bola qal. Kech qolamiz. Sveta xonim, qayer? Qayer, yana keling. Poli, juda iltifotlisiz. Siz esa hazilkash ekansiz. Boshqa hazillashmang, yoqsa kulaverib ichagim buzilib ketadi-ya. Rostdanmi? Keling, yana bitta latifa aytib beraman. Kech bo'ldi. Kech qolasan demoqchi edim. Ketgisi kelmayapti. Voy. Sekinroq. Mayli, yaxshi boring. Qayer? Qayer. Qayer. Aman bu. Hayır. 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 Böyle kalsın şimdi. Hadi ver. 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 Oğa. Rostan aitsem ketkim kelime yaptı. Meni quchoq açıp samimiyat ve açık yüz bilen kutup aldingiz. Qornimni toydirdingiz. Qovrulgan jo'jani mazasi og'zimda qoldi. Tuzlamalarni aytmaysiz mi? Tuzlama? Onu Amritsar'dan atayop çekemem. Ne kod ki? Kaysi dokonda aldıyız? Avtobus bekatını bilesem mi olsa? Avtobuslar toktaydıgan joydan mı? Bekat yonudaki dokondan ol gendim. Beni ol. Ozumuzga başka olarmız. Hayır. Ol, ol. Oha, ol hikmet ekansız. Shuncha tuzlamani berib yuboryapsiz, ha? Yor endi. Yaxshi qolgan. Qani? Hayır. Nima? Bu jon, bu bilan xayrlashmadim. Bu jon, ketyapman. Meni duo qiling. Boshing omon bo'lsin. Kech qolyapsan, bora qol. Xota Singh. Qayoqqa ketyapsan?
Hokizlerini kim çömeltiradi? Men bu. Men bu iş qo'limdan keladi. Hamma mollarni cho'miltirib chiqaman. Qani ular? Qani? Mana bu ishni o'zimiz bajaramiz. Mehmonlarni ishlatish odobdanmas. Yura qol endi. Qani bo'l. Xota Singh, ho'kizlarni cho'miltirmasdan hech qayoqqa ketmaysan. Doim tursa keyman. O'g'lim, hali ham ketmadingmi? Ho'kizni cho'miltirish? Yo'q, o'g'lim, sen mehmonsan. Boshlandi. Mehmon atoyi xudo deydilar. Mehmonni ishlatib gunohga botishimni istayapsan. Yura qol ochni. İzzating yetdi. Chelayni qo'yib yubor. Qani yur. Tuzlamani olib kel. Xo'pmi? Hayır, hayır. Yaxshi yetib ol. Hayır, mehmon. Hayır. Kelib tur yana. Jam bo'linglar. Hayır, hayır, hayır. Nechi marta hayrlashish mumkin? Aytmoqchiman ki, mehmonni uzoq ushlab turish yaxshi emas. Ishlari qolib ketmasin. Ha, siz ham o'z ishingizga boring, boring. Yer ko'chada ko'p ish kutyapti. Aha. Qani yor. Oy! Oy! Qo'limdan tushib ketdi. Hey, ishlang ula. Bo'lsang cheti to. Hoppa! Makal yapsan. Uşla. Hey. Uşla. Salam Sardar. Para. Kanı bol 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 bol. Yaramaz. Ay yaramaz. Hammamiz birgalikda itarib yuboraylik, shunda chiqib ketadi. Tayyor tur. Voy belim. Yordam beringlar. Voy belim. Belim sindi. Nima bo'ldi? Belim sinib qoldi. Yordam beringlar. Belim. Yordamlashib yuboringlar. Belim sindi. Qani hozir, hozir. Yordam beringlar, iltimos. Ko'taringlar. Nega qarab turibsiz? Kelinglar. Oppo. Ko'tardik. Panjobda hosil qachon yig'iladi? Kuzda? Hosilga qo'shib ratxavani urg'aymog'ini ertaga quritaman. Ana shunday harakat qil. Bo'la qol. Oyog'ingni qimirlatch. Voy. Yana bir marta. Bir martagina urinib ko'r. Bosh kelma. Tura qol, tura qol. Bo'la qol endi. Yaxshi, barakalla. Juda yaxshi. Yana ozgina. Qani, qani. Oho. Nega qarab turibsiz? Bechora azobdan qiynalib ketdi. Bobby, seni shifokorlikka bekor o'qitdingmi? Bemorni davolasang-chi. Hozir. Oy.
Başka ayağı mı? Onga yok. Yaxşı. Qani oyog'ing ko'tarchi. Ko'tar. Yana ozgina. Ha? Yana ozgina. Yana, yana. Ha? Ha? Boshqa ko'tara olmayman. Yo'q. Oldin qanday ko'tarardik? Oldim, mana bunday ko'tarardim. Lekin hozir bundan baland ko'tara olmayapman. Sardor, tuzlamadan yesangiz yurib ketasiz. Bu yoqqa kel. Nima deyapsan, bor ket. Quloqsiz bola. Kel, kel. Buvim bilan ham shunday hodisa yuz bergandi. Epchil ayol edilar, tomdan yiqilib tushdilar va qaytib turmadilar. Voy, egachi o'lib qoldilarmi? Ha? Yo'q, oyoqlari shol bo'lib qoldi. Shol bo'ldilar xolos. Qanday baxtsiz hodisa. Qanday dahshat. Bobbi, u ham falaj bo'lib qolmaydimi, ish qilib? Ey, yo'q. Bemor yiqilgach shok holatiga tushib qolgan. Tanasidagi og'riq oqibatida o'ng qo'ldagi jimjiroq qaltirayapti. Tushunarli. Yolg'onchi. Jimjiroqni bunga nima daxli bor? Gap shundaki, tuzalib ketamanmi? Voy, qaltirayapti. Voy, voy, voy. Jimjiroqim qaltirab ketyapti. Endi nima qilaman? Voy. Butun tanasi qaqshab og'riyapti, qaranglar. Unga nima bo'ldi? Jimjiroqim qaltirayapti. Ha, shunaqa, shunaqa. Bo'pti. Turmasdan ayting, nima qilish kerak? Dori yozib beraman, bo'pti. Yaxshi. Sen esa unga qarab tur. Rahmat. Yengil tortmasa mabodo operatsiya qilamiz. Nima? Nega kulyapsiz? U tuzalib ketadimi? Kulavermasdan javob bersa ish. Uydan ketmaslik uchun tomosha ko'rsatyapti. Yolg'onchi. Jimjiloqni qaltiraganini o'zim ko'rdim. Xavotir olma. Tanasi qaqshab og'riydi. Unga hech nima qilmagan. Tomosha ko'rsatayotganini sezib qoldim. U seni yoqtirib qolmagan mabodo? Nimalar deyapsiz? Qanaqa muhabbat? Ayki, unga munosabating qanaqa? Sev qolmadingmi uni? Ha? Voy, ahmoq ey. Voy, bo'ldi, bo'ldi. Shoshma, to'xta. जो हल्की हल्की खुमारियां है मोहब्बतों की तैयारियां को गुनाहों से आए रोके तू मुझको गुनाहों से पीता जाऊं मैं तो यारा तेरी इन बहकी निगाहों से आए तेरी इन बहकी निगाहों से अब जो शाम दे दे मेरी जिंदगी के बदले मुझे एक शाम दे दे जो किसी को ना दिया हो मुझे वो इनाम दे दे तेरी आरज़ू करूं मैं तेरे ख्वाब में सजाऊं I'm
Tayyor turinglar. Imkoniyatni boy bermang. Belim, belim. Jarohati. Belim og'riyapti. Jiddiy emas, o'lmaysan. Rostanmi? O'lmaymanmi? Men senga aytsam, bu hayotda ko'p narsa omadga bog'liq. Bu meni qopqog'im emas, og'a. Tuzlama, meniki emas. Oğa, tuzlama, meniki emas. Ama bu hile senga tegishli. Otamdan qolgan yerni sotish uchun kelgandim. Bu adovatga daxlim yo'q. Men begunohman. Agar bu otang qilgan eski gunoh bo'lsa-chi? Farzandlar otalari qilgan xato uchun javob berishmaydi. Otasining mulkiga egalik qilgan farzandlar otasi qilgan gunoh uchun ham javob berishadi. Voy! Bugun butun vujuding og'riyapti. Ertaga seni bu og'riqdan xalos qilaman. Bugunchalik qolgan ishni ertaga nihoyasiga yetkazaman. Senga va'da beraman buni. So'zlarimga ishonaver. Bazen kulüptür. Keçir Pami. Seni körmeyi kalım ben. Muammoyim ana şunda da. Payqamaysiz ham meni. Odamlar bilan nima ishingiz bor? Menga qaray qoling. Pami. Qo'yib yubor, kimdir ko'rib qoladi. Ko'rsa ko'raversin. Menga qarang, azizim. Kerak emas, Pami. Seni ko'rsam yuragim gupillab urib ketadi, bas qil. Yetar. Billu, oshiq sevgilisini ko'rganda qalbi hayajonga to'ladi. Ko'zlari baxtdan porlab, yuziga tabassum yuguradi. Ishq asir etgan qalblar qachongacha firoqda o'rtanib yashaydi axir. Nahotki meni sog'inmasangiz, sultonim. Ayting, sog'inmaysizmi? Pami, bas qil, iltimos. Pami. Labbay. Iloji bo'lganda senga osmondagi oyni yo yulduzlarni sovg'a qilardim, qalbim meni shunga chorlaydi. Lekin nima qilay, ilojsizman. Oy yo yulduzlarga qo'lim yetmaydi. Kunduz esa ularni ko'rib bo'lmaydi. Hech qisi yo'q. Unda 25 yil oldin birinchi bor uchrashganimizdek kunduzda uchrashaylik, esingizdami? O'shanda darsdan qochgandim. Ha. Siz esa meni shakar qamish dalasida intizorlik bilan kutardingiz, yodingizdami? Esimda, pan. Azizim. Unutilmas damlarni qanday unutaman? Shakar qamish dalasida xuddi kino yulduzlardek qo'shiq kuylab, quvnab yurardik, qoyilman. Unutilmas xotira. Yo'q. Unut. Ha? Yo'q, unut. Ha ha ha!
tayyor og'a, uni qiyma-qiyma qildik. Ha-ha. Og'a, bu yostiq ekan. Hozir qani. Og'a, ba'zan kulib turing. Menga tuzoq qo'yganingizdan xabarim bor. Ammo kamina qo'zichoq emas, sher. Sher bo'lsang maydonga chiq. Daqiqa. Shunaqami? Mayli, yoningizga boraman. Ke, bora qol. Hozir, hozir boraman. Bora qol, ke. Sher yoningizga chiqadi. Bo'lsang ke. Kela qol. Ketyapman. Voy! Yo'qol! Belimni ezdik-ku. Tur hammang. Ablah, yo'qol. Men sherman oshna, sher. Agar chaqirsa yugurib ketadigan it emas. Sherman, sher qaysar bo'ladi. Gap sotishga ham xohishim yo'q. Sherni uyqusi kelyapti. Sher o'rniga borib yotadi. Xayrli tun. Yaxshi tushlar ko'ring. Tushmadim og'a. Muskullarni qanday qimirlatdi? O'char ovozida. Xayrli tong. Ba'zida kulib turing. Uxlayotganimda meni o'ldirishga uringandek bo'lding nazarimda. Shundaymi? Boshingizga yostiq qo'ymoqchi edim, xolos. Shunaqami? Mehmonlardan hech nima ola olmaymiz, hatto yostiq ham. Biz faqat beramiz. Ishonmayman. Ishonmasang ishonma. Oshna, kurtkang chiroyli ekan. Kurtkami? Mani sovg'a qilaman. Juda saxiy odamman. Kanadadan keltirilgan. Iya, lungi ham chiroyli ekan. Karnalli shahridan keltirilgan. Bu ham senga sovg'a. Ol. Bor. Mobil telefoning ham chiroyli ekan. U meniki. 8 megapiksel. So'nggi model. Ushlab ko'rsammi? Mehmonlarning tilagini amalga oshiramiz. Ayniqsa sanoqli kuni qolganlarni. Telefonni ham senga sovg'a qilaman. Qani ol, ol. Ola qol. Rahmat. Rahmatga hojat yo'q. Mehmon toki uyimizda ekan, undan hech nimani yemaymiz. Keyin esa hamma narsalarga qo'shib jonini ham olishimizni bilmaydi-da, bechora. Voy! سلامت مسته سندو گاهی که چاوت خریه بس تمانگه سیزن خیلی شمال اوچرده ولید سفید سره او اینگزگیه کلشه ممکن مسمه حتی احمالرنی هم خورمتن جایگه قویمز سیز اسه دولت آدمز سیز کلی این نمه خزمت استینگزدن شکایت قلشته نه خادگی بزگی قمرا قلب میکمان اینگزنی اینگزگی قمب قویگن اینگز نه چیده اونو خورلب ایدن چکمید گنیکن سیز Shu adolatdanmi? Ona haydab yuborsak ham uydan ketgisi kelmayapti. Shundaymi, Tito? Ha, shunday og'a. Ha. Meni o'ldirishingiz uchunmi? Inspektor sohib, sizga men qo'ng'iroq qilgandim. Mana ko'chaga chiqdim, qonun himoyachisi bilan gaplashing. Xo'sh, Tito. Qalaysan, Antoni? Og'a, ba'zida kulib turing. Uyda sizga devorlar yordam beradi. Tichi, Kali, Santa, Banti, Chivla. Hech yaramas. Otam va onamni xotirasi, ularning bergan tarbiyasi hurmati, shu adovatga chek qo'ymoqchiman. Mard bo'lsangiz, betaraf hududda jang qilaylik. O'rgildim sizdagi qasoskorlardan. Inspektor Qonim qaynab nazoratni yo'qotmasimdan meni bu yerdan olib keting. Unga telefonni kim berdi? Men sovg'a qilgandim. Mehmonimiz-ku. Shunaqa senga g'alvars. Urmang, urmang. Inspektor sohib, meni mug'ombir deb o'ylamang. Aslida politsiya ofitserini aldash niyatim yo'q edi. Majbur bo'ldim. Sardor yolg'on gapirmas, aytgan so'zdan qaytmas.
inspektor sohib. Mashinangizga yelim surtilganmi? Yo'q. Ular yelimdek yopishib olishdi. Mustaqil davlatda yashayman. Sortimdan yurishlarini taqiqlay olmayman. Kelaverishsin. Fakti fakti katti utta sherne safar. Parli patuka yara kashin kamal. Mucha sadi shan sadi pak sada man. Kundiya pakher sada filada makan. Yetib keldik. Rahmat og'a. Ishonchli odam ekaningizni darrov payqadim. Shunday paytda politsiya ofitseri yordam bermasa yana kim yordam berardi? Panjobliklarni bekorga arslonlar deb atashmaydi, kelaver. Politsiya mahkamasi juda ayanchli ahvolda ekanmi? Bu politsiya binosi emas. Betaraf hudud. Janob Sando, mehmoningiz uyingizdan chiqdi. O'z ishimni bajardim. Yana xizmatlar bormi? Rahmat, chao, xiri. Xayr. Inspektor, qonun dushmani ekansiz. Uyda devorlar yordam beradi deb to'g'ri aytding, lekin Arslon hamma yerda. Arslonligicha qoladi. Siz Arslon emas, Jangalzor qironisiz. O'ylamay gapirib qo'ydim. Sizni hurmat qilaman. Tito, yuragini sug'urib ol. Hurmati qanchaligini tekshirib ko'rmoqchiman. Yo'q, yo'q. Bunga hojat yo'q. Billog'a, sizni 20 nafar qurollangan odamlaringiz bor. Men esa qurolim ham yo'q. Jang adolatli bo'lish kerak emasmi? Yo'q, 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 yo'q. Shoshmanglar. Bir daqiqa. Shoshmang. Og'a. Bir o'zim 125 ming kishiga teng kela olaman. Sizlar esa atiga 20 nafarsiz. 124 980 kishini olib keling, shunda adolatli jang bo'ladi. Men mardlarcha kurashishga o'rganganman. Keyin gaplashamiz. Yo'ldan qoch. Buni gap to'g'ri, ha? Og'a. Qishloqda buncha aholi chiqmaydi-ku, ha? Rostami? Og'a. Nazarimda u bizni ahmoq qilib ketdi muttaham. Biz ahmoq bo'ldikmi? Ha? Shunday, ha? To'xta. Ha, to'xta. To'xta. Sen sadarsan. To'g'ri, biz esa sandolar oilasimiz. Ha, to'g'ri, og'a. Chechi Santa Banta Papo. Shoshmanglar, to'xtang. To'xtab turinglar. Og'a, 1, 2, 3 650 kishi 125 kishiga qarshi kuchlar teng emas. Men jang qilmayman. Jang qilmayman. Yo'q, yo'q. Ushlanglar. Ha, ushladik. Men emas, uni tentaklar. To'xta.
nima qilmoqchi u? To'xta! To'xta dedim. Ey! Hozir ta'sir. Ba'zida kulib turing, og'a. Qayerga qoldi? Nima yaxshiroq? Nima? Mashinami yoki ot? Menimcha ot bo'lsa kerak. Ot olsa yaxshi bo'lardi. Yoqilig'iga pul sarflamasdik. Ot uchun hech qanday to'siq yo'q. Ot yiligi ko'payadi, mashina esa yo'q. Gapimni tushunyapsizmi? Oy, dada! Amaki, eshikni oching. Voy! Tamam bulduk. Ayo, qayerga qoldik? Amaki, nima? Akamni ko'rmadingizmi? U ham shu tomonga uchib tushdi. Ha? Galvars, men akang manman-ku. Sardor qani? Kamal mucha sadi shan sadi pat sada man kunde apa khair sada pilla da Jesse. Qaytib kelmayman. Jesse. Oy. Sen emas, meni chaqirishdi. Sen Jesse emassan. Nima? Sen ham Jesse misan? Adash ekanmiz u. Shoshma oshna. Men tushib qolay. O'zing ketaverasan. To'xta, Jesse. Adash, adash, oshna. Meni qoldirib ket. Jesse, oshna. Jesse. Xayrli tong. Romantik ekansiz-ku, Sardor sohib. Vaziyat shuni taqazo qildi. Shunaqami? Bugun juda ochilib ketibsan. Yolg'onchi. Rost aytaman. Xalal bermadimmi? Yo'q, to'xtang. Pastga tushaman, kelinoyim chaqirayotganda. Poylab turganmidingiz? Xo'sh, Sardor. Hali ham og'riyaptimi? Jarohat. Ha? Og'riyapti. Yaxshi. Ancha yaxshiman. Vaqtida keldingiz. Meni ham kelinoyim chaqirayotgandi. U yana uyimizda. Menda bir fikr bor. Ayshu, u uyda ekan, uni o'ldira olmaymiz. Keling, uyimizni sotamiz.
Uyumuz ham, mehmonimiz ham bo'lmaydi. Shuni uni gumdon qila olamiz, to'g'rimi? Gapim to'g'rimi, ha? To'g'rimi? Billog'a. Billog'a. Nima? Fikrim chakki emasmi? Bu yoqqa kelchi. Avval aytgandim-ku. Yaramas. Kap katta bo'lsang ham zig'it chaqir. O'g'riyapti-ku. Bu miyangdan hech aqlli fikr chiqqan bo'lsa, yo'qol ko'zimdan. Yaxshi fikr edi. Uyunun satışı mı? Bir çürüyüm ha? Oy. Tito. La be oğa. Yardımçılarını çakır. Bugün lari bayramı. Serdar mehmanlar arası kaçıp geçişi mümkün. Kendi. Yardımçılarını çakır. Hamı bir akı kesin. Bugün men uchun so'nggi tun bo'ladi. Qayerga yashirinsam ekan? Sardar sohib, ba'zida kulib turing. Men doim kulib turaman. Shunchaki ketayotganim uchun biroz kayfiyatim yo'q. Shunaqami? Xayrlashishni yomon ko'raman. Yolg'onchi. Gapim rost. Sizga shuni aytmoqchi edimki, nima demoqchiligingizni bilaman. Bilasiz, qayerdan? Hammasini ko'rib turibman. Meni ahmoq deb o'ylamang. Tomosha ko'rsatganingizda hammasini tushunganman. Nima? Nega o'sha paytda aytmadingiz? Qanday aytishni bilmayotgandim. Poyezdda to'g'risini aytish kerak edi. O'zim ham bu haqida qishloqqa kelgach bildim. Bilog'i ham bilib qolsa-chi? Allaqachon bilib bo'lgan. Nima? U sizni o'ldiradi. Shundan qo'rqyapman-da. Tashvishlanmang, u bilan o'zim gaplashaman. Suq. Omon qolishga umid qilaman. Qayerdasan? Hozir bo'pti ketdim. Doim kulib yuring, xo'p. Tabassum sizga yarashadi. O'zingizni ehtiyot qiling. Meni siz asrashingiz kerak. Ishqingda devonaman, ey go'zal sanam, muhabbatim ketma yonimdan. Juda zirak ekansan. Ha, sardorlar aqlli, mart va qo'rqmas bo'lishadi. Shunaqa. Shunaqa degan? Sardor sevib qopti-da. Oshiq sardor qanchalar xavfli ekanini bilasizmi? Aqlli sardor beri kelchi. Nega bunday deyapsan? Sevgilisi oshiq sardorni qalbini vayron qilsa, u alamini sharobdan oladi. Shirakayev sardor qanchalar xavfli bo'lishini bilasizmi? Bu dahshat. Shuning uchun sardor hech kimni sevmagani ma'qul. Tushundingizmi? Sardorlardek fikr yuritayapsan. Bobby. Senga nima bo'ldi? Men sevib qoldim. Baland bo'yli qoramag'iz sardor sevgi sor qildimi? Xo'sh, nima dedi? Sevgisini so'z bilan izhor etishi shart emas. U xolamning eng yaqin do'sti. Ularni to'yini qilishmoqchi. Sharob ichasizmi, ha? Men alamimni sharobdan olmayman, kichik sardor. Ko'rinishim qanaqa, sardor sohib? Xo'sh. Gapirsangiz-chi, ko'rinishim qalay? Maftunkorsiz. Meni maftunkorim deb chaqiring. Bu oyimning libosi. Oyim shu ko'ylakni kiyganida dadam uni maftunkorim deb chaqirar ekan. Dadam oyimni juda ham yaxshi ko'rgan ekan. Dadang suratimi? Ha. Oilamiz dushmanlari o'g'limni o'ldirishgan. Oilamiz uning uchun qasd olmaguncha tinchimaydi. Bin
Otasiz katta bo'lish farzand uchun qanchalar og'irligini bilasanmi? Bilaman bu jon. Bayram muborak. Bilaman. Bayram muborak bo'lsin. Jazamoshni. Dushmaningni mehmon qilyapsanmi? Chaka chaka chand lagere. Heart beat fast vagere. Chaka chaka chand lagere. Heart beat fast vagere. Tera photo dil mein andar dil chir ke dikhaun. Meri aan baan shaan sab tujh pe lutaun. Tu kamal di kodi tenu. Tu kamal di kodi tenu. Tu kamal di kodi tenu. Phatte pe lagaun. Tu kamal di kodi tenu. Phatte pe lagaun. Tu kamal di kodi tenu. Phatte pe lagaun. Chaka chak chand lage re. Heart beat fast bhage re. Tera photo dil de andar dil chir ke dikhaun. Meri aan baan shaan sab tujh pe lutaun. Tu kamal di kodi tenu. Phatte pe lagaun. बाजी ना लगा ना इन्नी डेयरिंग तो दिखा ओ सट्टे बाजी ना लगा ना इन्नी डेयरिंग तो दिखा जरा शराफत से तू कुड़ियां पटा उलट है इश्क वाली बैग मुंडिया रवेगा तू सैग सुन वार्निंग मेरी करना खता मुझसे यूं झाड़ना तू पल्ला तू हीर मेरी तू ही लैला सब में नंबर तेरा पहला बीट बास तू भागे रे तेरे वास्ते मैं ताज का भी बाप बनवाऊं मेरी आन बाण शान सब तुझ पे लुटाऊं तू कमाल दी कोड़ी तेनू सट्टे पे लगाऊं तू कमाल दी कोड़ी तेनू सट्टे पे जे तू मर्द है बड़ा तू क्यों दूर है खड़ा ओ जे तू मर्द है बड़ा तू क्यों दूर है खड़ा आजा बाह मेरी पढ़ के दिखा ओ तू ही सोल तू ही मेट खोल दिल वाले गेट मैनू घुट के तू सीनस लगा मैं इश्क दा गाड़ा झंडा तू टाइम तो आने दे चंगा है खास अब खास मेरा पट्टा देसी ब्रांड लागे रे हार्ट बीट फास्ट भागे रे दिल दे अंदर तेरे नाम का मैं टेंपल बनवाऊं मेरी आन बाण शान सब तुझ पे लुटाऊं तू कमाल दी कोड़ी तेनु फट्टे पे लगाऊं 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 Dikkat qiling, quloq solinglar iltimos, yaqinroq kelinglar. Kel qolinglar. Tog'a, buva, xushyor purlik amakim qani? Kela qolinglar, bu yerga keling. Boryapman. Mana. Bilu sohib, qani bugun butun oilamiz shu yerga jam bo'lgan, to'g'rimi? Ha. Shunday ekan, Bobbi va Suxni to'yini shu bugun e'lon qilsangiz. Ayni muddao bo'ladi. To'g'ri. Shunday shodiyonada unashtiruv kunini ham belgilaymiz-da. Gapirsangiz-chi, nega jimsiz?
پامی نمه چلق قلگم برای اشنه نخانسی که اتیازش کره که این اولرنه تو اگه خوشب اوزموز نکنی هم اتیازماز تویم قچان بولرکن دیب کتویرم ساچم آقرده لیکن سزگه بنده ازابنه اصلا روا کرمیمن ایتین چه اوندن یر ملک طلب قلدم ما گپرین چرالی لباس آلب بیرین دیدم ما هیچ قچان سوره مگنسز اوی یکی ماشین ساقه قلین دیب ترو آلدم سوره مگنسز نخواد که بیلو ساخب بلغوس رفیقسنی یگانه تلگینه بجره آلمست یک ما گپرین جواب بیرین بوله قلین بیلو آلم پامینه گپه داره رازه بوله بیر ها رازه بولین پامی یغلمه التماس یغلمه یک کوزینگه یاش کرسم قلبم ویران بوله چنی یخشی بلسن که اونش درو مراسم ارتگه ارتلب بوله او تده شنگه ساز بیره من وعده بیره من مبارای بسن تبریک ریمز برانو ما دیسه ایش چه شاش بیلر شاش بیلر حال شاش من من اونگه یلن آل میمن ایه نمگه یوک کچره سز اما سوخه یلنش نیتم یوک ده نمه نمه؟ شون سنگیز چه خاله؟ بابی های ایلنش نیتین یاقه کن نگه سینگلمه باش نایلاتردی سنی یاق قلب آن یاق دیتا دولش درجهسنه آشرش و ترمش خورشته هیچ کمنه مجبر لب بالمهیده چندی ما؟ کچینگزنه سارای من تر قلینگلر نگه آخر تینچلن این خاله بونه ما قلگنین اه شاشمنگلر آغزین ناشتیم یخشی گپلردن گپر یخشی گپ ایتالمسنگ آغزین آشمگنین مقل دورم آقا انسان قسمت دن قاچپ گتالمیده آمدین بارکن آشنه قره او نقدر مفتون کار او یانینده برسه تاغنه هم تلقان قلب یبارسن سین ایسه اونو یغلت بودرفسن یغله من گزل خانم افسوس که سیز مینه امس اونو تقدره سیز گز یاش توک من هیچ کچان بازن کلوب ترین سیزگه کلش یرشده سین کینو یلده سنی یا که بو بی دیال امس سن که پنجابلی خزلرش قینده دیوانه بولسلر اونو قدرگه ید میان انگلب یدکن حقیقت نخواد که چون میادکن بولسن قنچه ارم سوکدک آقلا قزنی هیچ قیردن تاپان میسن اونین اچون هر قنده یگید جانن قربان قلشگیم تیار قلبن ویران قلمه عذاب چکسن راز بول تویگه رازلیک بیار قالگنه برگب بولر قالگنه برگب بولر بابی راز بول قال قالگنه برگب بولر راز من مبارک بولسن مبارک بولسن تبریک لیمز بختلی بولیلر لرم نکاری اپسم منگه آتالی قلگن اما کم شوکالرم ده جان برگن اولم ده آلدن دشمن دن قصاص آلشم نی یلن بیالوارده سیز خم قلرم نکاری اپسم قلم ده جان بریادکن آنم هیچ کمگه نسبتن عداوت سقلم اسلگیم نتاین لگنلر آتم نین قاتللردن اوچ آلگن بولردم لیکن آنم آیلنگیزنی کچردیلر
Bırak ben seni keçire almayım ben. Sokrun Fatihası öyde yemez. İbadet hanede bolu botadı. Öyde hiç kim kalmaydı. Sen hem keçin git ağrı geledi. Seni hiç kim kutkarıp kalalmaydı. Resulün dersin haratka ve künün bitti. Bunu kalı. Vakt kursete doğa. Hijron o't qalbimni o'rtar. Afsus, qismatga qarshi chiqa olmas hech kim. Ta-ra-ra-ra. Ta-ra-ra-ra. बिछड़े तो जी ना पाएंगे बिछड़े तो जी ना पाएंगे बिछड़े तो ना जी पाएंगे बिछड़े तो जी ना पाएंगे बिछड़े तो जी ना पाएंगे दूर जाने से भी ना पाएंगे जितना भुलाएंगे याद आएंगे तू बिछड़न बिछड़न कहंदी है तू बिछड़न कहंदी है बिछड़े तो जी ना पाएंगे बिछड़े तो जी ना पाएंगे
بچھڑے تو جی نہ پائیں گے بچھڑے تو جی نہ پائیں گے بچھڑے تو جی نہ پائیں گے Sizler bormaysız mı? Ketemiz. Fakat seni öldürgenimizden kegen. Oy pacis. Oğa, Sardar bilen hazırlaşmayın. Onu hem gururu bar. Cahlını çıkarsan giz gazabıdan aman kalışın giz derguman. Bazı da kulüp durin oğa. Bobby, sizge bir gep aytmoqchiydim. Menga turmushga chiqishni istamaysan, ha? Men ham. Jessi'ni sevişini juda yaxshi bilaman. Uni sevishimni bilarkansiz, nega to'yga rozi bo'ldingiz? Jessi'ni hayotini saqlab qolish uchun. Ha, Jessi, oilangiz izlab yurgan o'sha yigit ekan. Nima? Otangni o'limi uchun undan o'ch olishmoqchi. Jessini sumkasida otasi Harjit Singh Radhavaga tegishli yer mulk hujjatlarini ko'rib qoldim. Jessi Jasvindar Singh Radhava ekan. Jessini sevishingni bilaman. Uni o'ldirishlariga yo'l qo'ymayman. Odamlar orasida qochib keta olsin deb to'y tomoshasini uyushtirdim. Lekin ishqingda devonaga aylangan Jessi ortingdan keldi. Uni hayoti xavf ostida. Uni o'ldirishadi. Qo'rqma. U 125 ming kishiga qarshi kurasha oladi. Bo'la qol, ketib qolmasdan unga yetib ol. Billuni menga qo'yib ber. Sizni to'yingizchi? Mendan xavotir olma. Bo'la qol, kech qolma. Bobby, nega jim turibsan? Sardoring ketib qolsa, boshimda yong'oq chaqishing aniq. Buni bilaman. Qani bora qol. Menga omad tiling, qadirdonim. All the best. Omad yor bo'lsin. Yerda nima qilyapsiz? Fotxangiz bo'lish kerak edi-ku. Unashtiruvim bo'lajak umr yo'ldoshim bilan bo'ladi. Bobiga turmushga chiqmayapsizmi? Aslida sevgan insonga turmushga chiqishadi. Uni sevmaysizmi? Sevganimda yoningizga kelmagan bo'lardim-ku. Kimni yaxshi ko'rasiz o'zi?
Shuni ham bilmaysizmi? Ochiqroq gapirsangizchi. Sizdan o'rganyapman-da. Qiz bola unashtiruv marosimidan qochib kelsa-yu, kimni sevasiz deb so'rashganini-chi? Demak, meni. Shoshma, to'xta. Gapimiz o'ta muhim. Nega buni oldinroq aytmading? Billo og'a hammasidan xabardor deganingizda aytgandim-ku. Meni noto'g'ri tushun. To'xta tur dedim-ku. O'tir. O'tiringlar. Tinchlaninglar. Hammangiz o'tiringlar. O'tiringlar. Billo meni 25 yildan beri izlab yurganini aytgandim. Bundan chiqdim, meni sevmaysizmi? Men bunaqa unashtiruv marosimidan qochib keldim. Sevgingizni izhor qiling, yo'qsa ortimga qaytib ketaman. Dadam dadangni o'ldirgan. Shuni bila turib, meni sevasanmi? Siz emas, otangiz o'ldirgan. Men esa dadangizni emas, sizni yaxshi ko'raman. Seni sevmayman desam-chi? Sevmayman desangiz, sizni o'ldiraman. Seni juda ham yaxshi ko'raman desam-chi? Unda sizni akalarim o'ldirishadi. O'ldirish oilaviy an'anangizmi? Nima deyotgandingiz? Birinchi marta ko'rganimdayoq seni sevib qolgandim. Sohib jamol malikalarga o'xsharding. Qalbingni qanday zabt etishni bilmagandim. Endi qanchalar og'irligingni bilaman. Yolg'onchi. Menga qarang. Akam kelmasidan tezroq qochib ketaylik. Hech qachon qochmaganman. Bundan keyin ham qochmayman. Men bilan yur. Nima qilayotganingizni tushunyapsizmi o'zi? Qochganim bilan adovat barham topmaydi. Uzoq yillik adovatga chek qo'ymoqchiman. Natijasi nima bo'lishini vaqt ko'rsatadi. Yonimda ekansan, hech nimadan qo'rqmayman. Millo sohib, to'xtang, shoshmang, gapimga quloq soling. Bormang, iltimos. To'xtang, Millo sohib. O'tinaman, shoshmang. To'xtang dedim. Yo'q, Pami. Millo. Umringni 25 yil xazon bo'lishiga sababchi bo'lgan o'sha yaramasni qutqarmoqchimisan? 25 yil muqaddam to'yingni buzgan qotilni o'g'liga yordam bermoqchimisan? Millo, tan olaman. To'ysiz sevgi qissasi to'liq bo'lmaydi. To'liq bo'lmasa, u sevgi qissasi bo'lmaydimi? Muhabbatimizni 25 yil intizorlik bilan kutdim. Agar muhabbatingizga boshqa birovning sevgisini yakson qilish evaziga erishadigan bo'lsam, menga bunday muhabbatni umuman keragi yo'q. Bir umr qari qiz bo'lib o'tishga roziman. Lekin Sukhning muhabbatini barbod qilib turmush qurishga rozi emasman. Sukh Jessini sevadi. Pami. Ba'zan kulib turing, og'a. Kerakmas, og'a. Uyingizda mehmon bo'lib non tuzingizni yedim. Javob qaytarmayman. Yo'q, urmang. Og'a, shu qo'lingizda menga ovqat berdingiz. Oramiz ochiq. Urmang, o'tinaman. Menga nisbatan saxovat ko'rsatdingiz. Endi oramiz ochiq. Adovatga chek qo'yaylik. Adovatga o'liming nuqta qo'yadi. Bo'ldi.
ko'p yillik adovatga munosib tarzda chek qo'yamiz. To'xtanglar. To'da bo'lib avga yo'lbarslar emas, shaqollar chiqishadi. G'animing kuchli bo'lsa, uni mag'lub etish o'zgacha zavq bag'ishlaydi. Hozir. To'xtang, og'a. Nega navbatma-navbat urushyapti? Madaniyatli odamlarmiz-da biz. Ha, rostdan bu. Yo'g'a, jib tur. Ay xudo deydilar. Ah,
Oğa, onu ne maşakkatlar bilan uyumuzdan çıkar geldik. Yani olup kırdıyız bu ona. Taşkarı geçikamız mı oğa? Jesse, oğlum yakış geldiğim ha? Qayoqqa ketib qolding? Ibodatxonada seni rosa kuttik. Bilu, senga nima bo'ldi? Nega jiqqa xolsiz? Yaxshilab qarang, bibi. Ratxavani o'g'li shu. Uni 25 yildan beri kutayotgan tingiz. O bizning dushmanimiz. Dushman? Kimni dushmani? Hech kim bilan dushmanligimiz yo'q. Qaysi adovat haqida gapiryapsan? Gapir. Kim bilan adovatimiz bor edi? Rolaylanishga usta ekansiz, bibi. O'g'lingizni o'ldirgan Osharat Xavaning o'g'li ekanini juda yaxshi bilib turibsiz. Hozirgina velosiped qo'ng'irog'i sizga ta'sir qilmadi. Hammasi esingizda ekan. Atayin tomosha ko'rsatibsiz-da, shundaymi? Dilingga azor beruvchi xotiralarni bir umrga unutganing ma'qul. Sen ham barini esingdan chiqar. Uni kechir. Suxni baxti uchun. Uni kechir. O'tinaman sendan. Billu, shu adovatni ortidan 25 yil umringizni zoya ketkazdingiz. Sizga intizor sevgilingizga bir soniya ham vaqt ajratmadingiz. Og'a, Guru Nanak, kechirimli bo'linglar. Shunda qalbingiz mehr muhabbatga to'ladi. Muhabbat bor joyda esa adovatga o'rin yo'q degan. Onam sizni kechirdilar. Juda hazilkash ekansan, farzand otasini xatosi uchun javob beradi. To'yimiz bo'lmasa-da bir umr sizni sevib o'taman. Seni bir şart bilen keçiremen. Bir umurga üyümüzde kalasan. Nima? Uydan çıksam öldürasız mı? Soğukunu hafa kalsan seni öldüremen. Serdar, bazen külüp durgun de. Ay Billu, shodiyonadan foydalanib farzandlarimizga ism topib qo'ydim. Nima? Biriga baxt, ikkinchisiga quvonch deb ism qo'yamiz. Baxtli yakunni nazarda tutyapsanmi? Qani muzqaymoq keltiring. Sharbat qani. Qani olib keling, tezroq. Tovoq qaqrab ketdi.